Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, avvalambor obuna bo'lishni unutmang. Video ustiga bir dona like bosib qo'yish yodingizdan ko'tarilmasin. Xabaringiz bor, Million jamoasining Rossiyada bo'lib o'tgan konsertda jamoatchilik tomonidan jiddiy tanqidlarga uchradi. Unga sabab aktrisa Nilufar Hamidovaning sahnaga o'ta ochiq kiyimda chiqqanligi bo'ldi. Gap shundaki, Million jamoasi Amirxon Umarovning ochiqchasiga gaplashamiz ko'rsatuviga parodiya bo'lib, unda yengil tabiat ayol obrazini o'ynagan Nilufar Hamidova qattiq tanqidga uchradi. Konsert davomida buzilmaydi degan fikrim hali ham o'zgarmagan. Chunki fundamenti, poydevori baquvvat uy qattiq shamolga qulamaganidek. Endi bizani konsert qattiq shamol demayman, yengil shamol deyman. Bizni konsertimizga shunchaki ko'ngil ochar dastur sifatida qarash kerak. Biz pedagog emasmiz, biz yosh avlodni tarbiyalamaymiz. Bir o'quvchi maktab o'quvchisi yil davomida yo'q deganda bir 1000 soatini maktabda o'tkazadi, darsda o'tkazadi. Nega biz maktabdan o'p kelmayapmiz-da 2 soatlik konsertdan o'p kelyapmiz? Bu degani xalq ta'limi o'zini ishini zo'r amalga oshirmayapti degan xulosaga olib kelib qo'yishi mumkin. Bu endi prikol. Odamlar yumor, prikol, keyin hazilli seriozniga olishadi bir xilla ba'zilar. Shu tushunmaydi. Endi har bitta odamni gapiga qarab turib men ish tutmayman. Faqat kommentlarda, men anaqani ko'ryapman. Negativ. Atak hayotda chiqqanimda hamma o'sha holat. O'sha yaxshi. Mehr bilan kutib olishadi, kulib kutib olishadi, rasmlarga tushishadi, lekin faqat internetda negativ faqat o'qilganda o'shani yozishadi. Balki deb o'ylayman, balki shu qanaqa desam bo'lar ekan, anu ichidan alamidan chiqib ketib shunaqa yozishadimi deb o'ylayman. Yana bilmadim.